Yahova shohidlarining uchrashuvlariga ilk bor kelgan aksariyat insonlar Xudoning ismi Yahova ekanini bilib olishadi. Hozir Soten Yun Kambodjadagi genotsiddan omon qolgach, Xudoning ismini bilib olgani, uning hayotini o'zgartirgani haqida hikoya qilib beradi. Kambodjadagi qirg'in paytida men Xudoning ismini bilmasam-da, unga ibodat qildim. Hali yosh bo'lganimda meni oilamdan ayirishdi va erta sahar soat 5 dan kechki payt 9 gacha guruch dalasida ishlashga majburlashdi. Boshqa bolalarni o'ldirishayotganini ko'rganimda ichimda noilojlikdan dod solardim. Doim keyingisi menman deb o'ylardim. Ammo qalbimda haqiqiy Xudo borligiga va u menga yordam berishiga ishonardim. 1 yil o'tgach, oilamiz bilan Kambodjadan qochib ketishga qaror qildik. Biz Tailandgacha taxminan 6 yoki 7 oy piyoda yurdik. 20 ta aka-uka va opa-singillarimdan faqat 3 tasi tirik qoldi. Mening ko'zi ojiz xolam doim yelkamdan ushlab yurardi. Ammo bir kuni bizni payqab qolishdi. Ular o'q ota boshlaganida men xolamni yerga itardim va biz o'zimizni o'lganga soldik. O'rnimdan turganimda esa ota-onamni topa olmadim. Biz bir necha oy qalin o'rmon bo'ylab yo'l yurdik. Tirik qolish uchun topgan narsamni yeyardim. Shuningdek, xolamga ham yordam berardim. Bir kuni ovqat izlab juda ham uzoqqa ketib qoldim va orqaga yo'lni topa olmadim. Shunda daraxt tagida faryod qilib yig'ladim. Osmonga qarab, haq Xudoga ibodat qildim. Bolaligimdan Buddaga ibodat qilishni o'rgatishardi. Ammo o'sha kecha ibodatimda men Buddaga emas, balki haq Xudoga murojaat qilayotganimni aytdim. Men haq Xudo, agar sen bor bo'lsang, menga yordam ber. Men qo'rqyapman. Men och qoldim. Sovuq qotyapman deb aytdim. Ibodat qilib bo'lgach, o'sha katta daraxt tagida uxlab qoldim. Va nihoyat Tailanddagi qochoqlar lageriga yetib keldik. U yerda yana oilam bilan qayta ko'rishdik. Qo'shma Shtatlarga ko'chib ketishimizga qadar u yerda taxminan 10 yil yashadik. Bu yerda ham haq Xudoni izlashdan to'xtamadim. Biz turli cherkovlarga borardik, ammo aytilganlarni tushunmasdik. Bir kuni maktabdan qaytayotganimda Harold ismli kishi yonimga kelib, Xudo haqida gaplashmoqchi ekanini aytdi. Men rozi bo'ldim, chunki uning qo'lida muqaddas kitob bor edi va u yaxshi insonga o'xshardi. U menga gapirayotganida diqqat bilan tinglashga harakat qildim, ammo uning aytganlarini tushunmadim. U sekin gapira boshladi. Ismingiz nima deb so'radi. Men Soten dedim. U meniki Harold, Xudoniki esa Yahova dedi. Xudoning ismi borligini hech eshitmagan ekanman. O'shandan beri Xudoning ismini unutganim yo'q. Bu qalbimda o'chmas iz qoldirdi. Harold telefon raqamini berdi va xotini biron kun kelib xabar olishini aytdi. Ammo men boshqa joyga ko'chib ketdim. Garchi tadqiqni boshlamagan bo'lsam-da, doimo Yahovaga ibodat qilardim. Xudoning ismini bilib olganimdan so'ng yana cherkovga bordim. Ruhoniy, samoviy otamiz deya so'z boshlardi-yu, Yahovaning ismini aytmasdi. Shunda men qo'limni ko'tardim. Janob, nega siz samoviy otamiz Yahova deb ibodat qilmaysiz?
Nega Xudoning ismini qo'llamaysiz? deb so'radim. Shunda u, Xudo sizni bu yerda qolishga majburlamayapti. Marhamat qilib ketsangiz bo'ladi yoki qoling, dedi. Ular Xudoning ismini qo'llamoqchi emasligini tushunganimdan so'ng u yerdan ketdim va boshqa qaytmadim. Ko'p yil o'tgach men Haroldga qo'ng'iroq qilib ko'rdim, ammo go'shakni hech kim ko'tarmadi. Meni eslashlariga umid qilib, ovozli xabar qoldirdim. 2 hafta o'tgach Harold eshigimni taqillatib keldi. Ammo o'shanda kechasi bilan ishlaganim uchun kunduzi uxlar edim. Harold esa taslim bo'lmasdi. U qayta-qayta kelardi. Men Yahovaga ibodat qilishdan to'xtamasdim va kimdir eshigimni taqillatishini so'rardim. Nihoyat eshigimni taqillatishdi. Ostonamda ularni ko'rganimda hangu-mang bo'lib qoldim. Ko'zlarimdan yosh oqdi. Haroldni ko'rganimdan xursand edim. Axir u menga Xudoning ismini tanitgan. Shunday qilib men bir opamiz bilan tadqiq boshladim. U menga ma'nan o'sishga yordam berdi. Men haqimda g'amxo'rlik qiladigan samoviy otam borligi haqida bilish, bu tuyg'u dunyodagi eng ajoyib tuyg'udir. Bu menga Yahova hamda uning tuyg'ulari to'g'risida ko'proq bilishga turtki berardi. Unga nima yoqishi, nima yoqmasligi to'g'risida mulohaza yuritardim. Yig'ilish zaliga kelganimda Xudoning ismini ko'p marotaba eshitdim. Shunda men haqiqatni topdim dedim. 2013-yil men suvga cho'mdim. O'rmonda tirik qolishlarga yordam bergan ko'zi ojiz xolam hozir ham hayotlar. Ayni paytda men ularga Yahova haqida aytib berish imkoniga egaman. Bu barakadir. Yahova menga ko'rsatgan iltifotini ta'riflashga til ojiz. Chunki u haqda bilim olish, u haqiqiy Xudo ekani to'g'risida o'rganish imkoniga egaman. Ha, uning ismi bor. Uning ismi Yahova.